Assalomu alaykum barchaga. Sizlar Ibrohimuz kanalini kuzatmoqdasiz. Bu videomiz Xunajin bozoridan bo'ladi, Shahida Omon bozoridan Xunajin bozoriga o'tdik. Xudo xolasa Xunajinning yaxshisini chiqaramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib va videoga like bosib qo'yishni unutmang. Bizlar xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Xunajin bozoridan bo'ladi bu video. Videolarni kuzatishda davom eting. Biz videomizni davom etamiz. Xormay aka, qancha deyapsiz aka bu? 14 kam bor deb turibdi. 14 million kami bor. Kattagina semiz xunajin. Baho qilishdimi aka? Baho bo'lib turibdi. Qancha bo'ladi aka? Baho bo'lib turibdi. 10 ga chiqdimi? 10 tebasi. 10 tebasi. 10 milliondan tebada baho bo'libdi. 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz ekan bu. 10 million tebasida baho bo'libdi, berishmabdi. Mana navbatdagilardan. Qancha deyapsiz aka buni? 10 deyapti. 10. 10 million so'm kami bor. Bo'g'ozmi bu? 8 oylik bo'g'oz ekan. Baho qilishdimi aka? Baho qilishdimi? 7 million 400 qilishyapti. Birinchisigami? Üçüncüsüge boğaz eken 7 milyon teorizgi bir işme yaptı. Bana Nabat'taki boğazlar var. Kanca diye yapsak ya bunu? 10 milyon sam kemi var. Boğaz. Niçə oluyor ki? 8 oylu gibi tuttu. Buraydan ki tuvalı. Niçə kuruyor ki bu? Tuttu. Tur kuruyor ki. Niçinci tuğuşu? İkincisi eken. Baho qilishdimi? Qancha? 8.5 milliongacha chiqdi, berishmabdi. 77 ham qilishibdi, 8.5gacha chiqibdi, berishmabdi. Nechtasini beradi aka? Sut. Oxirga qaraydi hozir. Suti 5-da, 7-da yeyishiga qarab beraverar ekan. 6-da, 7-dagacha olingan ekan. Mana navbatdagisi ena bola. Qancha deyapsiz aka buni? Sizdami aka? Qancha deyapsiz? 13 million kami bor. Bolasi nima ekan? Bolasi xunajin ekan. 7 litr suti bor ekan. Nechi kura? 8 kura ekan. Bo'g'ozmi bo'g'oz? Qochib qolgan bo'lsa kerak, bir oydan o'tibdi. Qancha baho qilishdi aka? 92 qilishdi. 9 million 200 ga berilmabdi. Bolasi xunajin. Xormay aka. Qancha deyapsiz? 11? 11 million so'm kami bor ekan. Bolasi xunajin. Baho qilishdimi aka? 7.5 million baho qilishibdi. Nechi kura? 4 kura. Nechi litr suti bor? 3 litr, 4 litr. 3 litr, 4 litr suti bor ekan. Qancha dedingiz bahodir? 11. 11 million so'm kami bor ekan. Borasi xunajincha. Hormay aka. Qancha deyapsiz ularni? Ya tushmaysiz o'zingiz. O'zini olaman. Qancha deyapsiz? Bo'ldi aka, sog' bo'ling. 77 ga sotilibdi. 7 million 700 bolachasi. Bolasi nima ekan? Xunajinmi? Bolasi xunajincha ekan. Yangi tug'ilgan. 7 million 700 ga sotilibdi. Nechi kura aka? 2-ta. 2 kura ekan. Bolachasi xunajin. 2 kun bo'ldi bu. 2 kun bo'libdi mana uxlab yotibdi. Chiqdi chap. 7700 ga sotildi. Mana navbatdagi ena bola. Xormay aka. Qancha deyapsiz aka bu? 14 million deyapsiz. 14 million so'm kami bor. Bolasi nima ekan? Novosi ekan bolasi. Enasi 2 qatmi hozir? Endi bolasi 20 million bo'ldi. Baho qilishdimi aka?
13 milyon. 13 milyon berelim yaptı. Neçi kure? 8 kure. 8 kure. Neçinci tokuşu var? 3. boğulatı. Neçte sütü var? 10'ta sütü var. 10'ta sütü var. Reklama kalsam? 10'ta sütü var. 13 milyon berelim yaptı. Bana bolası. Novosça. Aldın lan. Kaçın aldın lan? 14 yarım milyon. 14 yarım milyon olinibdi ene bola. Enasi juda katta ekan. Mana bolasi. 14 yarım milyon olishibdi. Mana navbatdagi bo'g'ozlar. Birinchi tug'ishiga ekan. Necha oylik ekan u? 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz ekan. Narx qancha ekan? 13 ga. 13 million kami bor. Baho qilishdimi aka? 11 million. 11 milyon 200 ga berishmabdi. Aqrroq. 11 milyon 200 berilmabdi. 8 oylik bo'g'oz. Qancha ekan aka bu? 25 deyapti. 25 million kami bor. Birinchi bolasiga menasi juda yirik ekan. Bolasi novozcha. Nechta suti bor aka buni? 15 daga garantiya. 15 daga garantiyaga berilar ekan. 25 million kami bor. Nech kura? Birinchi balasi 6 ta tishi. Birinchi bola 6 kura ekan. Baho qilishdimi aka? Qancha qilishdi? 20 million 500 mingga berishmabdi, lekin bo'yi juda baland. 1.30, 1.40 bor. 1.5 atrofida. 15 million baho aytishdi, berishmayapti. Mana bolasi qaraychi, va? 28 kunlik bolasi. Bu bolasi sifati zo'r ekan. Qolani ko'ryapsizmi? Mana shundan foydada. 20 million bolasi ekan bolasi. Nechta suti bor ekan aka buni? Bolasidan tashqari 8 ta suti bor ekan. Enasi ham chiroyli, bolasi ham sifatli. Qanchaga bermayapsiz aka? 15 millionga berishmayapti. Qancha deyapsiz aka buni? 12 kami bor. 12 million so'm kami bor. Bolasi nima ekan? Novosi ekan-da bolasi. Xulajimmi? Novosi ekan aka? Nechi kura ekan aka? 6 ta. 6 kura. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Nechta suti bor? 7 litr suti. 7 litr suti bor. Baho qilishdim? 11 qadar. 11 millionga berilmoqda. Bolasini ham ko'ramiz. Mana bolasi. Novozcha. Va to'xtang. Qancha deyapsiz aka buni? 15 million. 15 million kami bor. Bolasi novozcha. Bolasi novoz ekan. Enasi bu. Nechi kura ekan aka? Boshqa deyapti-ku, men tushunmayman, bu bola. Nechta suti bor? 4 litr. 4 litr suti bor ekan. Bolasidan tashqari 4 litr. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ekan. Baho qilishdimi aka? Baho qilishdim. Qancha qilishdi? Oxiri nechiga ko'tarildi? 11.5 ga ko'tarilibdi. 11.5 ga berishmabdi. Mana ena bola. Bolasi navbatcha 11.5 millionga berilmadi. Qildi bu. 12 bol, bu ham 12. 12 dan, ikkalasi ham 12 dan sotildi. Nechta suti bor? 10 million 200 dan bo'ldi. 10 million 200 dan? Ha. 10 million 200 dan. Nechta suti bor edi? 8 litr suti bor. 8 litr. Nechinchi tug'ishi? 3. Nechi kura, 8 kura? 8-inchisiga harakat ekan. 10 million 200 ming so'mga sotilibdi mana. Bunisi ham, ikkalasi ham 10 million 200 dan baho. Mana bolachasi. Novosi ekan bolasi. 10 million 200 ming so'm sotildi. Bu ham 10 million 200 ming bolasi bilan sotildi. 9 millionga sotilibdi buqa.
9 milyonda sotilibdi bu qocha. Navbatdagi yana bo'lamiz. Aka qancha deyapsiz? Mana navbatdagi yana bola. Qorma aka, qancha deyapsiz? 10 million so'm kami bor. Bolasi nima ekan? Bolasi erkak ekan, mujik bu qocha. Mana bola. 6.5 qilishdi. 6.5 ga berilmayapti. Nechinchi tug'ishi? 1-chi tug'ishi. 2 kurami? 4 kurak ekan. 1-chi tug'ishi 4 kurak. Nechta suti bor? 3 litr bor. 3 litr suti bor aka. 46 bo'ladi aka. Mana navbatdagi ena bola. Buni bolasimi aka bu? Qancha deyapsiz? Yine bola 10 milyon so'm kami bor. Bolasi xonajon ekan. Enasini o'ziga 4 million kiz baho qilishyapti. Aga baho qilishdimi? Yine bola. Yine bola 8.5 bo'ldi. Yine bola 8.5 ga berilmayapti. Buni navbatdagi yine bolalar. Bolasi kattagini. Xormi aka? Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 12 2 ga olindi. 12 million 200 ga olinibdi. Nechta suti bor aka buni? 8 ta suti bor aka. Nechinchi tug'ishi bu? 2-chi, 4 kurami? 6 kurak ekan. 6 kurak, 2-chi tug'ishi. Bolasi novosi ekan-a? Lekin zo'r narx bo'libdi. Yaxshi. Bolasi kattagina, hozir bolasini ham ko'ramiz. Mana bolasi 12 million 200 ga.